Bismillahirrahmanirrahim. Mehribon va rahimdil Alloh nomi bilan boshladim. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Men Qamarqul va Sorixon Dilmurod qizi. Yoshim 20 da. Bugungi kunda 3-chi kurs talabasiman. Men bir oddiy hayotda har kuni bir xil tarzda o'tayotgan va qalbi siniq, o'zini qorong'ulikda chiqishi imkonsiz bo'lgan xonada yurgandek tutayotgan qiz edim. Dindan, Alloh rizoligidan shunchalarga ega bo'lsam da, ularni o'z o'rnida qo'llay olmas edim. Shunday kunlarning birida yo'limdan bir karvon chiqdi va bu men chiqishim kerak bo'lgan karvonligini angladim. Bu karvon esa Himmat 706 kichik guruh edi. Ushbu karvonda karvonboshi, ya'ni Zufarjon Shosalimov ustozimizning suhbatlarini tinglashni boshladim. Alhamdulillah natijaga erishdim. Ustozning vaqt haqidagi suhbatlaridan o'zim uchun ko'plab manfaatlar oldim. Vaqt o'zini anglab yetdim va chinakam baxtga erishish uchun harakatni boshladim. Buning uchun o'zimni hozirgi holatim, yig'loqqa, yolg'iz, asabiy, ishonuvchan va atrofdagilar bilan munosabati tajangroq Sorixondan erishmoqchi bo'lgan holatim, kuchli, sher yurak, qat'iyatli, insonlar bilan munosabatda doim sezgir Sorixonga aylanishga qaror qildim. Suhbatlar ichida meni juda ko'p o'ylashga majbur qilgan mavzu miya faoliyatlari edi. Ushbu mavzu bo'yicha o'zimga ko'plab savollar berdim. Mana shu savollardan men doim qaysi miya bilan o'ylayman yoki keskin vaziyatlarda qaysi miya bilan qaror qabul qilaman. Shuni anglab yetdimki, shu kungacha qilgan ishlarim hayvoniy miya asosida amalga oshayotganligi va buning natijasi ko'p afsuslanishga olib kelganligini angladim. Inshaalloh endi hamma o'y, fikr, qarorlarimni insoniy miyada qabul qilib, o'z ustimda mukammal ishlab, oliy himmatlilardan bo'lishni harakat etaman. Ustozimiz Zufarjon Shosalimov aytganlaridek, hayotimiz qarorlarimizdan iborat. Men qaror qabul qildim va ko'zlagan maqsadimga yetish uchun o'zimga 3 qoida qo'ydim. Harakat, sabr va natija. Men buni uddalayman, chunki men shijoatli, kuchli, intizomli, sher yurak qizman. Ushbu yo'lda bizga ko'maklashayotgan ustozimizdan va yordamchi ayollardan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.